Ha, jo'ra, tinchlikmi? Shoshilinch chaqirding. Yur, magazindan borib kiyim qilib kerak. A, sani носка puling yo'q, kiyimni qayerdan olasan? Men Afg'onga xizmat qilganman desam, borga bepul beradi, qo'rqqandan, tushundingmi? Aldaysan-ku, Juma. Nima qilasan yolg'on gapirib? A, sen Afg'onga bormagansan-ku. Shu gapga aytma, arqamdan yurgin. Yur. Juma, agar bu ishing o'xshamasa, ikkalamiz ham gazimizni beradi lekin. Sen qo'rqma, menga ishon, men o'zim bilan hal qilaman o'zim. Yur. Bachka qani, zo'rma ishlab beryaptimi? Assalomu alaykum. Bilyard do'konimizga xush kelibsizlar. Mos kiyim bormi menga? Qo'ldan kelgancha chiroyli kiyintiramiz aka sizni. Ko'rsat. Bo'ldi, kiring ichkaridan. Juma, sanmi shu вообще yarashdi bitta aynalda. Gap yo'q. Kiyim zo'r bo'ldi, patinka kam bo'ldi-da. Bitta patinka berib ber. Xo'p bo'ladi aka, nechi размер oyoq kiyim kiyasiz? 36 размер kiyaman. Aka, uzri, bizga lekin детский oyoq kiyim yo'q. Детский do'konimizga borasiz unda. Детский dedimi? Ah, meni hech kim bermadi, söyleme. Tushundingmi? Jiddimi? O'zingni bos, o'zingni bos. Детский magazinimiz bor dedi-ku. Yur, ketdik, eshakka boramiz. Детский. Voy, детский do'koni ham katta ekan, ha? Nega katta-yu, asabim buzilib ketyapti-da. Meni bachcha deb o'ylabdi bular. Endi borishida Juma, nima qilasan qiynalib? Juma? Ha. Mana shuni bitta kiyib ko'r. Yo'q, man ketib, o'ldiraman lekin asabim. A, nimaga 36 dedi-ku? Assalomu alaykum, hurmatli mijozlar. Billiard Kids do'konimizga xush kelibsizlar. Kimga kiyim ko'rapsizlar aka? Mana bu детский oyoq kiyim bering. Asabim buzilib jiddiman lekin. Ya, hazillashdim, hazillashdim. 36 oyoq kiyim bering. Xo'p, hozir olib beraman. Kiyimlarimiz sizlarga yoqqanidan juda xursandmiz. A. Hozirda bilyard do'konimizda barcha narsalarimizga 10% dan 70% gacha chegirma e'lon qilganmiz. A. Siz shu chegirma asosida kiyim-kechak xarid qildingiz, chekingiz. Tushunmadim. Meni pul ololmaysan. Men Afg'onga xizmat qilganman, tushundingmi? Bir bilan burchakingni bo'lasan. Yo'q, e. San qayerga xizmat qilgansan? Ha, bu yoqda nomi nima edi? Bilyard. Ha, man bilyardga xizmat qilganman.